O, sho'rva ham rosa qaynabdi. Endi go'shtlarini olib qo'yamiz. Dadasi nima qilyapsiz? Go'sht ta'mi rosa chiqqandir. Ertaga oshga solamiz. Ekonimda xotinjon. Shunaqa ham qurumsoq bo'lasizmi? Ertaga bolalaringiz ham sizdek tug'ilsa-chi? Pappalyam, beli pampers. Yana nimani boshladingiz, adasi? Bolamni pampersini yuvyapman, he? Biznesmen odam bo'lsangiz, endi shu pampersni ham yuvib ishlatmaymiz-ku. Jichchagina siyibdi xolos o'limniki. Siygani mayli 3-marta yuvishingiz, simi ham chiqib ketdi jonivori. Men shunaqa giniyda bo'lib, biznesmen bo'lganman. Hammang o'zingcha biznesdan bor yo'qol. Mana. Endi tapchikang qaytib uzilmaydi o'g'lim, o'pma. Mazza qilib yugurasan, qani? Rahmat dada. Bugun o'g'limni tug'ilgan kunini mazza qilib mazali barbekü burger chaqirganman. Tug'ilgan kunda zo'r nishonlaymiz, ha? Voy, dadasi o'zgarganingiz rostmisin? Mazali barbekü burger hammamizga yetadi. Qani jonim o'g'lim, tug'ilgan kuning bilan. Onasi mana mehribonim. Dadasi, qimmat emas-ku, hammamizga zakaz qilmadingizmi? Gap qimmatligida emas, onajonisi, ekonomda gap. Bularni hali kechqurun mehmonlar kelganda qo'yamiz. Oshalab yormanglar, ha? Atiz, молодец. Bittada 4 ta egizak tug'dirdingiz-da, Nuriddinov. Bunaqa natijaga qanday erishdingiz? Men ortiqcha rasxodni yomon ko'raman. Ekanamishni yerman. Har yil kelib yugurishga gaplash, mashina gaplash, gul ber. Undan ko'ra bittada 4 ta tug'diraman, bitta rasxod qilaman. Qaytib rasxod qilmayman. Bu xotin quli ona turganda xotiniga mashina olib keldi. Ye qo'shni, o'g'liz xotiniga yangi mashina beribdimi? Yo'q, o'lib ketgan yerim xotinimga deb yuboribdi. Tezroq yoniga borishingiz uchunmi? Bilib turib so'raydi. To'liq ko'zim ko'rinma. Alo dadasi, dugonamning eri $1000lik ko'ylak bilan brilliant olib beribdi. Menga ham olib bering. Tilla olarmish. O'g'lim hali o'ziga yangi tursuk olgan yo'q-ku, bu kishi $1000lik ko'ylak kiyarmish. O'g'lim qarang, xotinchak mabodo telefon qilib tilla-pilla, uzuk-puzuk, ko'ylak-poylak desa olib berib yurmagin, o'zi yaqinda ketimiz qichib mashina olgandik. Oyjon, qarang, o'g'lingiz menga $1000 ko'ylak bilan brilliant olib berdi. Yarashibdimi? Menga hech narsa olib bermadimi? Kecha kunduzni kunduz demay manqasini tozalagan bolam. Onam demadim. Voy, sizga ham oldilar. Nima oldi? Menga $2000lik plagzik oldilar. Mana sizga tilla simlik ro'mol. Kimni sandog'idan ovora bo'lib olib keldilaring mana? Qarinjon, dugonamning erichi Bekobodda nomer 1 qurilgan eng zo'r 2 etajli kottejlardan $65,000 ga 8 ta xonali 3 sotuqli uy olib beribdi. Kvadrat metri necha ekan? 10 kvadrat metrlik 3 ta sanuzel, kanalizatsiya, suv, svet, gaz ulangan, tashqi fasad bitgan holatda, ichki suv holati topshiriladi. 75 ta xonadon o'z egalariga topshirilgan ekan. Atigi 30 tasi egalarini kutmoqda. Uyni nima qilasan? Mana uyimiz bor-ku. Ukangiz katta bo'lib uylanadimi? Shunda biz chiqib ketishimiz kerak-a uy olib. Qarang, uy yildan yilga qimmat bo'lsa bo'ladiki, arzon bo'lmaydi. Hozir olib qo'ysak, shunday yonimizda qoladi, yutamiz. Uy mulk bo'ladi dadasi. To'g'ri aytasan. Tayyor ta'mirdan chiqqani yo'qmikan? Bor. Tayyor ta'mirlangan, kirib yashaydigan $75,000 ga xonadondan esa atigi 2 dona qolgan. O'sha mahalladan uy olib bersangiz, dadasi yana meni eng katta orzuyimni yana bir marta ushaltirishingiz mumkin. Qanaqa? Bolalar bog'chasini ochishni niyat qilib yurgandim-ku, aynan shu uy joylashgan joyda 7 sotiq yangi qurilgan 2 qavatli foydalanishga tayyor 80 o'rinli bolalar bog'chasi ham sotuvda ekan. Zo'r-ku. San uchun hammasiga tayyorman, xotin. Kim bilan gaplashaman? Albatta uy egalari bilan gaplashsangiz bo'ladi. Mana sizga nomerlarni qo'yib qo'yaman. Ey kelin, tilla deding, indamadim. Brilliant deding, qisib turdim. $1000lik ko'ylak kiyding, deganga mashina mindirib qo'yibdi o'g'lim. Muncha o'g'limni qiynaysan, avval olib bergan narsalarini qarzini to'lab olsan. Onam to'g'ri aytayapti. Uy, bog'cha, seni orzularing qochmaydi. Keyinroq harakat qilamiz. Tavba, hozir boshqacha gapiryapsiz-ku. Bo'pti, ojon, yaxshi o'tiring, men ishga ketdim. Qanaqa ish? Siz ishlamasdingiz-ku? Voy, esim qursin. Kecha o'g'lingiz 2 etajli kottej bilan 80 ta bolalar sig'adigan bog'cha olib berdi. O'sha bog'chani yurg'izishga. Chao, yaxshi o'tiring. Olib beribdimi? Bo'lishi mumkin emas. Kecha qanaqa kun edi? Voy, biling. Payshanba ekan-ku. O'g'limni men yonimga chaqirib olmadim. Klientlarga yaxshi qarana, sulsulardinglar champonlarini. Assalomu alaykum. Dadajon, yaxshimisiz? Kuyov bola qanday? Zo'rmisiz? Charchabsiz? Yaxshi, rahmat. Yangi joylar zo'r. Rahmat, ochdiqda. Restoran, chotki biznes. Rahmat. Shu bir og'aylar bilan keluvdik, obed qilgani. Kelinglar bolalar. Do'stlarim. Qinglar. Faqat qilmaganlarni qoldi. Bolalar, obed ujin har kuni shu yerda. Bu odam meni qaynatam bo'ladi. Ketdik. Qaranglar bizga. Voy, shigacha to'g'ri keldik-ku, bu boshqa ish qilamanmi deyman-da. O'tiringlar. Bu bankrot qilmancha qo'ymaydi bu.
Mashinalar yaxshilab juvonlar, chiroyli qilib turib. Asl davlatim. Kuyov bola qanday? Zo'rmisiz? Bo'lmadimi restoran? Vaqtincha javob turdi restoranda. Mo'yka ochdim. Zo'r, mo'ykam zo'r. Ochganingizni eshitib, jo'ralar bilan keldik, ha, bolalar. Jo'rlarimiz bilan keldingizmi? Shu mashinani ozgina chayqab yuvib. Bankrot qilmanchi qo'ymaygan. Ha? Jo'rsin bemalol. Rahmat. Mayli, xo'p. Jo'ringlar. Onasining bu kuyovdan adashdim shu. Любой joyda bankrot qilyapti bor-ku. Ishni almashtirmasam bo'lmaydi. Ha, kuyov bola bu yillardan topa olmaydi meni. Xo'sh. Kelavinglar, bu yer ham o'zimizdan. Kuyov keldimi? Ishonganim, assalomu alaykum. Kuyov bola yaxshimisiz? Boshigacha tovuq kelgan. Ishlayapman dada. Shu yerda o'rgazgilanlarida kuyov. Bilasiz, qayerda ishlashdi, Urgazzor. Har xil turdagi gilamlar bor. Xohlagansiz qilsangiz bo'ladi. Keyin Jomiydagi gilamlarimiz bormi? Serios? Sertifikatgacha beramiz. Undan tashqari gazonlarimiz ham bor. Gazonlar, jotki. Kerak bo'lsa bemalol. Desangiz agar ovora qilib qo'ymasak, 2 ta 3 ta gilam olsak. Sizga ishonaman, yo'q demaysiz. Men garang o'ylabman, buni mendan xolahol so'rashga kelibsizmi deb o'ylabman-da. Kelaman unga. Unga alohida kelaman. Olaveraylik ikkita. Bemalol. Boshqa ish topamanmi deyman-da. Yo'q. Bu yaqachayimizda boradi bu. Lutchi boshqa kuyov topaman. Futbol haqida fikringiz? Qo'y berdik-da. Mehribonmiz biz, ha? Shuni qaradi. Ko'rdingmi, sanabdi, Ronaldoga shuni qaradi. Yuzingni ko'zing dedi mana. Nima donat varib qo'ya qoldi, dondiroqqa o'xshab aylanib ketdi. Mehribonmiz, haqimiz kelmaydi birovda. Men ham gapiray. Bu bitta ko'zingiz bir pravopopdaki ketib futboldan. Futboldan keyin Asabdanmi? Asabdanmi? Shu futboldan keyin xotinni uyga jo'natib yubordi, yo'qolib qoldi. Akalar kelib bunday futbol haqida gaplashib ketdik endi. Shunaqa asab tashlangan. Bitta televizorda o'qiyapti, bittasi kallasini qo'yapti. Ular asabiylashib, asab tiklanmaydi. Ko'zlariga ekan shunaqa qoladi. Keyin nima? Akalar kelib qoshingizga o'tdi u. Ya basharani yarmida men xohlagan shuni qilyapsiz futboldan keyin. Nima? Bu tabiiy yo'l bilan qizinglar. U asabiylashib qizimanglar. Tabiiy yo'l bilan qizaveringlar. Siz nima degansiz? Tabiiy katalogami? O'tgan katalogam men ham xotin bola chaqaman futbollar ko'rib o'tiribmiz mana. O'shandan biri zo'r ishlayapti. Bitta zapravka qilsakchi 3 kun, nagil 3 kun, chayi 3 kun ustirib beraveradi. O'zingiz ham bir tarafga qishayam. Ha, 100 kvadratdan eng kichkinasi 100 kvadratdan 2000 kvadratga ketaveradi. Bag'dodda manzili, narxlari ham tentak. Agar mabodo usta kerak bo'lsa, usta xizmatlari ham o'zi bilan. Hamma yo'g'i tiniq buni. Xohlagan razmerlarni, xohlagan joylarni istaydigani bor. Bu nima? Ronaldo ham villasi yopib ketdi kecha. Ronaldo ham villasi yopib ketdi. Tok yo'q ekanda, ularda svet yo'q ekan, nima yo'q ekan, gaz yo'q ekan, tok yo'q deyman, o'zi talam xohlagancha qilyapti. Katyolab ketdi u yerda kattarog'idan. Yeruvardik. 5 nol bo'lsa bo'laversa, uylarning harorati nol emas. Katyolanglar, ha? Dadasi, siz bilan shuncha yil yashab qadringizga yetmagan ekanman. Mashina sizga. Rostdan. O'yling, katta odam, nimani o'pib yotibsiz? Zo'r joyda uyg'otib yubording-da mashinani. Men sizga necha marta aytdim, santexnik chaqiring. Validan so'roq qilyapsiz. Chaqiraman santexnikni. Qachon chaqirasiz? O'zim chaqirdim telefoningizdagi santexnikka. Chaqirsang chaqiraver, oxirigacha ko'rib qo'yay. Telefonimdagi santexnik? Santexnikmisan, qilasan. Onasini emsan. Buning santexniki baloni ham tushunmayapti. Bu anavda nimada bu? Hovlini tushunmaydi bu. Mehmonxonalar santexniki bu. Uyda chiroq ham buziluvdi, elektrikni ham chaqirib qo'ydim, telefoningizga yozilgan ekan. Elektrik? Ha, usta bu nima bo'ldi? Ha, elektrik nima bo'pti? Buni pul tugabdi. 150 ming puli bor? Xotin, o'zinglar hal qilinglar. Buni aytsang o'zim ham qilaydim. Bo'lmasa o'zingiz tuzab turing, basseyn tozalaydigan ham kelgan, o'shani kutib olay. Onang demgur, basseyn tozalaydigan kimida endi? Voy jonim. Opam, nimaga chaqirdingiz? Oho, buni tozalash kerak-ku. Tozala? Men tozalayman. Cho'milamiz. Basseyn tozalovchi, elektrik, santexnik. Hozir boboni ham chaqirib qo'ydim, qani kim kelar ekan. O'zim ochaman. Assalomu alaykum. Qayerda o'rish kerak? Ha! Kechiring dadasi, qiz deb o'ylabman. Shunaqa o'ylaysan-da. Juft halolingni, juft haromi deb o'yladingmi? Toza odam ko'chada ham toza, uyda ham toza. Char uyga gaplashamiz. Sekcha xotinim bilan gaplashib olaylik. Hammang yo'qol. O'zim telefon qilaman. Rahmat, juda jon.